ijtimoiy tarmoqlarda Spark rusumli transport vositasidan tana a'zolarini chiqarib yurgan 3 nafar fuqaroning videolari tarqaldi. Holat yuzasidan 3 nafar fuqaro va transport vositasining egasi chaqirtirilib, ularga profilaktik suhbatlar o'tkazildi hamda tegishli tarzda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi. Mashin Spark mashinasida biz ukalarim bilan birga tog'ga chiqqanimizda beparvolik qildim. Oynadan chiqishdi, mashin narsadan afsuslanaman. Kechiringlar. Professional chiqib qovadim, mashin bo'ldi. Boshqa aytanmaydi.